Assalomu alaykum. Kunning muhim voqea hodisalar tafsiloti bilan jonli efirda hududiy informatsion dasturi studiyada men Jamshid Hojakbarov. Bugun prezident Shavkat Mirziyoyev raisligida yig'ilish bo'lib o'tdi. Unda charm va ipak sanoatida mavjud imkoniyatlarni ishga solish, joylarda Sayxonobod tajribasi asosida aholi bandligini ta'minlash masalalari ko'rib chiqildi. Tafsilotlar haqida muxbirimiz Umida Oliyeva bizga ma'lumot beradi. Marhamat Umida, efirdasiz. Assalomu alaykum. Davlatimiz rahbari raisligida o'tkazilgan video selektor yig'ilishi hozirgina yakunlandi. Unda mahalliy sanoatdagi bor imkoniyatlarni ishga solgan holda aholini ishli va daromadli qilish masalalari ko'rib chiqildi. Prezidentimiz tadbirkorlarni ayrim vazir va hokimlar eshitmayotganini tanqid ostiga oldi. Shuningdek, yig'ilishda muammoli masalalardan kelib chiqib, charm sanoat uyushmasi faoliyatini tubdan o'zgartirish zarurligi ta'kidlandi. Davlatimiz rahbari Sayxunobod tajribasi doirasida ishlar hamma hududlarda ham birdek tashkil qilinmayotganini ko'rsatib o'tdi. Masalan, 7 ta tuman o'rganilganda 17 ta mahallada ishlar sustligi aniqlandi. Shu bois sustkashlikka yo'l qo'ygani uchun tuman darajasidagi 382 nafar mas'ullar ishdan olingan. Yana bir muhim masala tartibli va xavfsiz mehnat migratsiyasi. Joriy yilning yanvar-mart oylarida mehnat migratsiyasidan 58 ming nafar, aprelda 57 ming nafar fuqaromiz qaytib keldi. Yil oxirigacha yana 250-300 ming nafar qaytishi prognoz qilinmoqda. Ularni ishga joylashtirish, ijtimoiy masalalarga ko'maklashish muhimligi ta'kidlandi. Yig'ilishda muhokama qilingan masalalar yuzasidan bugun soat 18:50 da Markaziy studiya dasturida batafsil xabar beramiz. Bizda hozircha shular. Rahmat. Dasturlarimiz orqali xabar berib borayotganimizdek, yoshlar ovozi bozatov fest tanlovining yakuniy final bosqichi boshlanmoqda. Hududiy saralashlardan muvaffaqiyatli o'tgan ishtirokchilar hozirda Qoraqalpog'iston Respublikasida bo'lib turishibdi. Muxbirimiz Dildora Abduhalilova jonli efirda Nukus shahridan tafsilotlar bilan tanishtiradi. Marhamat Dildora, efirdasiz. Assalomu alaykum, rahmat studiya. Ayni daqiqalarda biz Nukus shahridagi amfiteatrdamiz. Bu yerda bir necha soatlardan so'ng Yoshlar ovozi Bozatov festivalining tantanali ochilish marosimi boshlanadi. Ayni daqiqalarda jarayonlar, tayyorgarlik jarayonlari avjida deyishimiz mumkin. Umuman olganda ishtirokchilar mahalladan boshlab 4 bosqichli sinovlardan muvaffaqiyatli o'tishdi va nihoyat finalga yetib kelishdi. Hafta davomida bo'lib o'tadigan jarayonlar haqida bizga batafsilroq ma'lumot berish uchun suhbatdoshimiz bor. Yoshlar ishlari agentligi Qoraqalpog'iston Respublikasi boshqarmasi boshlig'i Polat aka Maqsadbayev. Assalomu alaykum Polat aka. Biz sizdan ko'p savollar bilan qiynab qo'ymoqchi emasmiz. Bizga umuman hafta davomida bo'ladigan rejalar haqida aytib o'tsangiz, umuman Bozatov 2024 qanday o'tadi? Assalomu alaykum janob Marti. Hurmatli prezidentimizning boshlamasi bilan boshlangan 5 boshlama olimpiadasi shingberinde bo'lib o'tayotgan Bozatov yoshlar havozi festivali bugungi kunda mana ochilish marosimini o'tkazish arafasidamiz. Yuqorida aytib o'tdingiz o'zingiz 5 bosqichdagi tanlovimizning bugun final bosqichining ochilish marosimi. Bu ya'ni so Bozatov Fest tanlovimizda 4 jurnalist bo'yicha 3 yosh kategoriyasida jangpazlarimizni aniqlab, xudo xolasa mana bugungi qatnashib o'tgan 158 qatnashuvchimizning 3 yosh kategoriyasida jangpazlar aniqlanadi. Ya'ni so pullay sovg'alari qo'yilgan birinchi o'ringa 50 million, ikkinchi o'ringa 30 million, uchinchi o'ringa 20 million ajratilgan bo'lsa, har bir qatnashuvchiga usul finalga yetib kelgani uchun 10 million so'mdan sovg'a ajratiladi. Men o'ylayman, bu festival, ya'ni so Bozatov yoshlar havozi festivali juda yoshlarga kerakli tanlov ekanini sezdik. Sebebi 2022 yil bo'lib o'tgan tanlovdan keyin juda ko'pchilik yigitlarimiz, qizlarimiz qo'shiqchilik jurnalisi bo'yicha o'zlarining talantlarini yuzaga chiqaruvga erishdi. Men o'ylayman, bu tanlovni yuqori darajada o'tkazish qo'limizdan keladi hamda hurmatli prezidentimizning boshlamasi bilan boshlangan bu tanlovni yuqori darajada shukrlamiz. Rahmat. Katta rahmat ma'lumotlar uchun. Rahmat. Demak, hurmatli teletomoshabinlar, eslatib o'taman, bugun mana shu binoda Yoshlar ovozi Bozatov festivalining tantanali ochilish marosimi bo'lib o'tadi va siz buni jonli efir orqali Mening yurtim va Yoshlar telekanallarida kuzatishingiz mumkin. Bizda hozircha shular studiya.
Rahmat dildori, bugun yoshlar ovoz tanlovining ochilish marosimi mening yurtim va yoshlar telekanallari orqali namoyish etiladi va biz uni intiqlik bilan kutyapmiz. Biz ayni mavzudan uzoqlashmaymiz. Bugun Bo'zatofestning hakamlar hay'ati a'zolari, jurnalistlar va bir guruh san'atkorlar Nukus shahriga yetib borishdi. Jarayonlardan muxbirimiz Aisha Xushnazarova xabar beradi. 10 may Bo'zatofest yoshlar ovozi festivalining final bosqichida aynan rasmiy ochilish marosimiga start bermoqda. Ayni paytda esa biz Nukus xalqaro aeroportidamiz. Bu yerda tanlovga kelgan qator hakamlar hay'atini va jurnalistlarni kutib olish oldidamiz. Sevimli telekanaldan keldik. Yoritib boramiz xudo xohlasa jarayonlarni. Festivalni mana shu televizion variantini biz tayyorlashdi. Bosh rejissyor sifatida qatnashgandim. Bu safar ham rejissurada ham boshlovchilikda xizmatda bo'lamiz. Bu yil mana shu 4 ta nominatsiya yo'nalish bo'yicha biz yoshlar va mening yurtim telekanali efiri uchun 20 ta 45 daqiqalik dastur tayyorlamoqchimiz. Har bir tomoshabin uchun chiroyli tarzda, go'zal rakurslarda olib tasvirga va efirga uzatishga harakat qilamiz. Shuningdek, hakamlar hay'ati a'zolari ham Nukusga yetib kelishdi. Ular saralar ichidan eng zo'r ovozlarni kashf etishadi, baholashadi. Qolaversa, o'z maslahatlarini ham berishadi. Kayfiyatlaringiz? Juda ham yaxshi. Bu yilgi Bo'zatovdan nimalar kutyapsiz? Oldingisi, например, konkursda juda ham talantli va malajosi bo'ldi, yoshlar bo'ldi, juda ham yaxshi. Bu galga undan ham yaxshi targ'ibchi ko'rishgan biz kerak. 150 dan ortiq Bo'zatovning finalistlari yetib keldi. Ular aynan bizni ko'rib turishibdi. Qanday tavsiyalar bergan bo'lardingiz? Ertaga tanlov boshlanadi. Qanaqa ularga motivatsiya beramiz? Avvalambor Jayna Bo'zatov hayajonlanmaslik. O'zini tayyorlab kelgan asarlarini yaxshi, puxta, professional darajada bizga ko'rsatsa, natijalarini o'sha birinchi notalardan ham biz bilishimiz mumkin. Hammaga omad tilayman. Eslatib o'tamiz, bugun kechki payt Nukus shahrida Yoshlar ovozi Bo'zatov festivalining rasmiy ochilish marosimi bo'lib o'tadi. Biz esa jonli efirlarimiz orqali sizlarga ma'lumotlarni yetkazib boramiz. Ikkinchi jahon urushida Toshkent viloyatidan 200 mingdan ziyod mart yigitlar frontga jang qilish uchun borgan. Afsuski, qariyb 40 ming o'g'lonlarimiz urush maydonlarida halok bo'lgan. Ularning orasida barchamiz uchun yaxshi tanish bo'lgan Zulfiya aya Zokirovaning 5 nafar farzand ham bor edi. Xotira va qadrlash kuni munosabati bilan Nurafshon shahrida Zulfiya Zokirova va uning 4 kelini tasvirlangan memorial yodgorlik majmuasi o'rnatildi. Muxbirimizning hozirgi lavhasida bu haqda so'z boradi. Bir o'zim ayol boshim bilan 5 ta bolani eplay olarmidim. Arslonimdan qolgan belbog'ni belimga bog'lab, shuni kuchi bilan katta qildim-da ularni. Farzandlar yo'liga boqib turgan ilhaq ko'zlar, bolasini yetaklagan, ko'tarib olgan beshik tebratgan sadoqatli kelinlar, devorga ilingan, tishlangan nonlar. Nurafshon shahrida o'rnatilgan ushbu monument Zulfiya aya Zokirova oilasi timsolida butun o'zbek ayollarini tasvirlagan. Ikkinchi jahon urushi orqali 5 nafar farzandini yo'qotgan oilalar butun dunyoda atigi 3 tani tashkil etadi. Ularning biri Belarusda, biri AQShda va yana biri vatanimizda, Toshkent viloyatidadir. Tashkil etilgan tadbirda vazirlik va idoralar, Toshkent viloyati hokimligi, huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlari va teng jamoatchilik vakillari ishtirok etishdi. Yig'ilganlar xalqimiz tinchligi va osoyishtaligi uchun jang qilganlar va front ortida xizmat qilganlarga hurmat belgisi sifatida monument poyiga gulchambarlar qo'yishdi. Men shu Zulfiyani Muhammadjon degan o'g'illarini, 3-chi o'g'illarini nevaralari bo'laman. Men mana shu Zulfiya ayani yashab o'tgan uylarida turaman. 5 ta o'g'ildan oyma-oy, yilma-yil qora xat kutib o'g'allarda har bittalardan xorohat olganlar. Buni qanchalik qiyin. Qanaqangi bu sabr matonat. Urush bizning yerlardan uzoqda bo'lgan bo'lsa ham, uning ta'siri juda katta bo'lgan. Front ortidagilar topgan bor zaxiralarini frontga jo'natganlar. Ma'lumotlarga ko'ra, hattoki xalqimiz qon topshirgan va ular jangda yarador bo'lganlarga quyilish uchun jo'natilgan. O'rnatilgan yodgorlik esa yosh avlodga ana shu jasoratlarni eslatib turadi. Muhiddin Ergashev, Sherzod Komilov, Hudud informatsion dasturi uchun. Dasturimiz davom etadi. Ikkinchi jahon urush faxriysi o'sgan ota Hojimanovga Guliston shahridagi xonadonlardan birining kalit topshirildi. Gap shundaki, 8 may kuni prezident Shavkat Mirziyoyev urush qatnashchilari holidan xabar olib, ular bilan suhbatlashgan chog'da bu haqda ma'lum bo'lgan edi. Hozir shu haqda.
İkinci jahon urushi faxriysi O'zgan ota Hojimanovning bugun quvonchi cheksiz. Sababi davlatimiz rahbari telefon orqali viloyat hokimiga bergan topshiriqning ijrosi shu kunning o'zida ta'minlandi. Ya'ni 101 yoshli otaxonga Guliston shahridagi xonadonlardan birining kaliti topshirildi. Nevaralarga bayram sovg'asini kecha taqdim qilgan edik. Kecha berdik ularni hammasini. Yana bir marta bu haqiqiy o'zingizni mana shu xonadonni prezidentning sovg'asini biz sertifikatsiz. O'zgan ota Hojimanov viloyatning Boyovut tumanida yashardi. Endilikda uning oilasi barcha sharoitga ega bo'lgan xonadonda istiqomat qilishadi. Usmonobod mahallasida gaz yo'q, qishda qiynalardi. O'shaning uchun so'ragandi, yaxshi berdi mana Gulistonning markazidan 2 xonali dom berdi. Mana kaliti topshirdi, kelib ko'rdik. Hamma sharoiti bor, issiq suv, sovuq suv, yotoqxonasi, mehmonxonasi. Rahmat. Bayramga sovg'a bo'ldi, xursamiz. Hammaga rahmat, prezidentimizga rahmat. Birgina shu voqelik misolida mamlakatimizda urush faxriylari doimo e'tiborda, e'zozda ekanligi o'z isbotini topdi. Sevara Ahmadqul va Rustam Qosimov hudud informatsion dasturi uchun Sirdaryodan. Milliy mass mediani qo'llab-quvvatlash va rivojlantirish jamoat fondi tashabbusi bilan Fransiya media akademiyasi mutaxassislari ishtirokida yurtimizda faoliyat yuritayotgan telekanallarning xodimlari uchun malaka oshirish kurslari tashkil etilmoqda. Mahorat darsining navbatdagi kuni aynan Mening yurtim telekanalida tashkil etildi. Jarayonlardan muxbirimiz xabar qiladi. Jurnalist uchun etika va estetika, bilim va saviyasini ko'rsata olish qobiliyati, shaffoflikni ta'minlash muhimdir. Ayniqsa siyosiy va ijtimoiy tokshovlarda. Shu bois dunyo bo'ylab katta tajribaga ega Fransiya media akademiyasi mutaxassislari ishtirokida yurtimizdagi ommaviy axborot vositalari xodimlari uchun malaka oshirish kurslari tashkil etilmoqda. Tashrif buyurgan mehmonlar dastlab telekanalimizning suratga olish studiyalari bilan tanishdilar. Informatsion ko'ngilochar, bolalar va tongi ko'rsatuv pavilyonlari, dublyaj studiyalari mehmonlarda katta taassurot qoldirdi. Bugun telekanalingizga ikkinchi marotaba kelishim. O'zgarishlar avvalgidan ancha farqli. Telekanalingizda ijodkorlar uchun barcha sharoitlar yaratilgan va xodimlar orasida yoshlarning ko'pligi ham meni quvontirdi. Bizning asosiy maqsadimiz tokshoularni tayyorlashda jurnalist boshlovchining roli muhimligiga. Bundan tashqari, tokshoularni yuqori sifatli, tomoshabinlarni jalb etadigan holatda qiziqarli qilib tayyorlashga e'tibor qaratishdir. Biz o'zbek jurnalistlari bilan hamkorlik qilayotganimizdan juda mamnunmiz. Malaka oshirish kurslari davomida jurnalist va boshlovchilar uchun o'zini qanday tutish, ekspertlar bilan muloqot qilish usullari, pozitsiya nuqtai nazaridan qanday yo'l tutish lozimligi borasida fikrlar ilgari surilmoqda. Ma'lum bir mavzuni ochayotganda nimalarga e'tibor qilishimiz kerak? Shular haqida batafsil ma'lumotlar berilyapti. Bu faqat nazariy emas, balki o'zimiz ham amaliyotda kerak bo'lsa o'sha Fransiyadan kelgan mutaxassislar bilan birgalikda to'qishuvlarni tashkil qilyapmiz. 5 kunlik bu treningdan kutayotgan natijalarimiz, kutayotgan ma'lumotlarimiz ko'p. Malaka oshirish kurslari har kuni turli telekanallarda tashkil etilmoqda. Kurslar 13 mayga qadar davom etadi. Muhiddin Ergashev, Mirsaid Umarov, Shokirjon Ahrorov, Hudud informatsion dasturi uchun. Mening yurtim telekanalida Amirxon Umarov muallifligida yangi ko'rsatuv. Endilikda bizning telekanalda respublikamizdagi 11 sinf o'quvchilarining intellektual salohiyatini sinab ko'radigan yangi dastur yo'lga qo'yilmoqda. Ushbu loyiha barcha fanlardan bilimdon yoshlarni qamrab olish kutilmoqda. Tez kunda uning namoyishi efir yuzini ko'radi. Mening yurtim telekanalida o'smirlar auditoriyasini qamragan intellektual ko'rsatuv efirga uzatilishi uchun allaqachon tasvirga olish ishlari boshlandi. Amirxon Umarov boshlovchi va muallifligida tayyorlangan gravitatsion idrok loyihasi 16 ta sondan iborat bo'lib, bilimdon yoshlarni 50 daqiqa mobaynida teleekran qarshisida jamlashi shubhasiz. Boisi uch bosqichni qamragan mazkur ko'rsatuvda maktabdagi fanlardan savollar keltiriladi. Har bir dasturda 15 nafar yosh respublikamizning 3 ta hududidan jalb qilinadi. Birinchi turda 15 ta savol o'qib eshitiriladi. Har birining javob varianti 4 tadan tashkil topgan. Gravitatsion idrok intellektual shou siyosati yangi marralar zabt etiladi. Qaysi doston qahramonining oti? To'g'ri. To'g'ri.
Har bir to'g'ri javobga 1 balldan beriladi. Eng yuqori natija qayd etgan 10 nafari 2-chi turga yo'llanma oladi. Unda ishtirokchilar 60 soniya ichida adabiyot, ona tili, matematika, tadbirkorlik asoslari kabi 10 fandan tuzilgan savollarga to'g'ri javob berishlari talab etiladi. Ular orasidan 3-chi bosqichga 5 nafari tanlab olinadi. Ayni jarayonda savollar 3 toifada baholanadi. Respublikamizning turli viloyatlaridagi bitiruvchilar o'rtasida gravitatsion idrok intellektual o'yini tashkil etildi. G'oliblari Afrogans universitetiga 4 yillik grant asosida o'qish imkoniyatini qo'lga kiritadilar. Mazkur intellektual o'yin respublikamizdagi oliy ta'lim muassasalari ichida birinchi marta mana shu maktab ta'limiga qaratilayotgan e'tibor hisoblanadi. Tez kunda telekanalimizda mazkur loyihaning to'liq tafsilotlari bilan tanishasiz. Muslim Omoqul va Abdulaziz Samatov hudud informatsion dasturi uchun maxsus. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Bizni kuzatishda davom eting. Kelgusi jonli efirlarimizga qadar ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.